Assalomu alaykum qadrdonlar. Sizlar uchun bitta nabor tayyorladik. Ko'rishlaringiz mumkin. Professional qassoblar ham ishlatsa bo'laveradi. Bemalol uyaltirmaydigan pichoqlar. 4 ta pichog'i bor o'zini. Bitta chopqisi, bitta boltasi, bitta patarkaga olmarsadigan pichog'i ham bor. Bitta musati bor, egodan bo'lgan. Pichoqlarimiz aboyma pachinnik, dastalari o'ris steklodan bo'lgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Chopqisi ham xudo xolasa mayda suvaylarda qovurg'alar chopsa bo'laveradi, qaytib qolmaydi. Terlashgan pichog'i bor. Boltalari ham xudo xolasa katta boltadan bemalol suvaylarda mayda judali 100 mixgacha chopaverasizlar. Endi buni bir sizlarga reaksiyasini sinab ko'rsatib beramiz. Kesishlariga javob xudo xolasa bo'yinda ham bagalashga qilib olaveradi.